O'zbekistonga Rossiyadan katta partiyada Lada avtomashinlarimiz rasman kirib keldi. Bo'lganda ham 50 million arzon narxda kirib keldi. Qadrdonlar bitta klass bosib qo'yinglar. Mana shu mashinani agar bosh to'lov bilan 5000 bilan bemalol olib ketsanglar bo'laveradi. Undan tashqari o'zini pulini bo'lib to'lashga hech qanday foizlarsiz rasulchkaga ham olish imkoniyati bor do'stlarim. Vajgarlar qaranglar. Bu avtomashinamiz 1.7 injektor motor bo'lib, bemalol propan, metan o'rnatishlar ham bo'laveradi. Agar benzin rasxoti ham juda ham oz. Undan tashqari ABS, gidravlika va do'stlar konditsioneri ham bor. Nima deyapti do'stlar, ko'ringlar. 4x4 rejimlari ham mavjud. Sidinlari isiydi. Salon juda ham ideal holatda, komfort qilib ishlangan, yangilangan versiya. Pachka, bez probeg mashinamiz. Undan tashqari Lada Vesta, Lada Granta do'stlar, Lada Vesta SV bor va mana bunaqangi do'stlar Ladalarimiz ham kirib kelgan. Bemalol pastdagi nomerlarga murojaat qilasizlar, to'liq ma'lumot olaverasizlar. Lada Largus legenda nima deyapti akalarim? Haqiqiy brend, tajribadan o'tgan, o'zbek xalqining ishonchiga kirgan avtomashinlarimiz. Rasman yaxshi narxlarda bemalol olib ketasizlar. Eng asosiysi garantiyalari nomaniq, joyi aniq joydan. Naqd pulga qancha deganlar kommentariyada plus belgisini qoldiringlar yoki do'stlar pastdagi nomerlarga murojaat qilinglar. Mutaxassislarimiz to'liq javob beradi. Bitta like bosib yaqinlarga jo'natib qo'yinglar. Narxlar tushdi. 50 million so'm arzonlab ketdi, bosib oladigan joyi.